Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shkebir avtosavdo obunachilari. Bugun 19 mart 2024 yil Qo'shkebir avtosavdoda navbatdagi Cobalt mashinamiz sotildi. 2022 yilda ishlab chiqarilgan, metallari bor, kraskasi toza, hali nechadan kirit urilmagan. Mashinamizni bahosi avtokredit asosida 160 million so'm pul bo'ldi. Bulgancha hozir jamoa beraylik. Rahmat. Hoş kibrapta satan amaçlarımız çok. 24 saat hizmetlerimiz.